alaykum azizlar. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvimizning 4-soni mana yana efirda. Qanaqa maqsadlarda yashayapsan? Endi aniq-taniq bo'ldi maqsadlarim. Ingliz tilida tayyorlanarmiding? Faqat ayts uchun ingliz tilini o'rganish kerak emas. Haligacha bir o'zini o'rganib topa olmayotganlar bordi. Menda ham bunaqa tanishlar bor. Westminster kirgan. Onlayn bo'lgan imtihonlar o'zi kirmagan, 500 dollar kimdir bergan ekan, cheating qilib xullas kirgan. Mashinadan xatolik o'tgan ulardan. Fikrlashlar ancha yaxshi. Shu o'zining biznesining ustasi sir asrorlarini bilar ekan-da, u 2 yil deb javob bergan ekan. Shu cho'qqiga chiqqan insonni, shu zinadan chiqqan insonni ko'rsatilmalarini olish kerak. Bo'shashmayapti. Maktabdan chiqishyapti-da, kompyuterxonaga yuguryapti. Keyingi abituriyent bilan suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvimizning 4-soni mana yana efirda. Bugungi 4-sonimizning mehmoni suhbatdoshimiz Abituriyent 2.0 loyihasida o'qib kelayotgan Zayniddin bo'ladilar. Xush kelibsiz Zayniddin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zayniddin, hozirgi kecha kunimizda qanaqa kechinmalar kechyapti? Mana bu loyihaga kelishingdan oldin qanaqa maqsadlaring bor edi va hozirgi kecha kunimizda qanaqa maqsadlarda yashayapsan hozir? Xo'p, bu loyihaga kelishimdan oldin menda maqsadlar bor edi, no aniq emas edi. Maqsadlarimda qanaqadir g'ira-shira tuman bo'lardi, aniq ko'rmas edi. Bu loyihaga kelib, уже o'zim anglayapman, nimaga qiziqishim, maqsadlar qo'yishni o'rganib, endi aniq-taniq bo'ldi maqsadlarim. Bizga kelguncha ingliz tilida tayyorlanarmiding? Tayyorlanaman. Endi bir solishtirib bera olasan mana seni kuzatib turgan tengdoshlaringga ham, faqat ingliz tili yoki IELTS ni o'rganish bilan bu loyihada o'qishni farqi nimada ekan? Farqi katta. Misol uchun men oldin borganimda просто кружок sifatida borardim. 200 soat kun ora bunaqa natija ko'rmayapti. Bu loyihaga kelib har kuni ingliz tili, yonimdagilar ham o'qiydigan atmosfera. Endi har kuni ingliz tili o'qiyotganimdan keyin natija bo'yapti. Xo'p, endi boshqa faqat IELTS o'qiyotganlar bilan solishtiradigan bo'lsak, IELTS bu maqsad emas-da, faqat nima desa bo'ladi. Faqat IELTS uchun ingliz tilini o'rganish kerak emas. Agar IELTS dan yuqoriroq maqsad bo'lib chiqsa, maqsad kodtir, IELTS olib nima qilsa bo'ladi, institutga kirib, undan keyingi maqsadlarni birlashtirsa, natija ko'proq bo'ladi, bilmayman. Misol uchun, faqat IELTS olaman deb emasdi. Menda hozir mana IELTS olaman, o'qish kiraman. O'qishdan keyin biznes, biznesdan keyin shu maqsadlarim bor, xayriya, ehsonlik qilish, shunaqa kodtirib ulash kerak, bir-biriga bog'lash kerak. Yaxshi. Endi qara, hozirgi maqsadlaringdan keladigan bo'lsak, ishchi va ish beruvchi o'rtasidagi farq haqida gapirib bera olasanmi? Nimalar tushunding masalan, mana ish beruvchi qanaqa pozitsiyada jamiyatda va ishchi qanaqa pozitsiyada? Xo'p. Ishchi bu faqat ma'lum bir miqdorda pul olish uchun vaqtini shu pulga sotadi, vaqtini sotadi, bu kimga ishlaydi, oyligini oladi. Ishchi vaqtni sotib oladi. Ya'ni shu odamlarni ishlatib, pul berib o'zini ishlatadi. Ish beruvchi. Pulga shu qanaqadir nima desa bo'ladi, ma'noda vaqt sotib oladi. Ishchi vaqtini sotadi pulga. Bu ishchi bo'lish ham yaxshi, qachonki ma'lum bir maqsadda ishlasa, ish o'rganish uchun yoki pul yig'ish uchun ma'lum bir biznesga ishlasa bo'ladi vaqtinchalik, no ishchi bo'lib qolib ketish kerak emas. Nimaga e'tibor berish kerak? O'shalarni aytgin. Hozir mana bizni kuzatib turgan tengdoshlaring hozirgi suhbatimizdan o'zlariga qaysidir ma'noda maslahat, bir tajriba olish kerakdi. Mana sen hozir ulardan oldin abituriyentsan. Tayyorlanyapsan. Mana sen kirganingdan so'ng ertaga seni ko'rib turgan abituriyentlar mana shu sen bergan tavsiyalardan motivatsiya olish kerak. Qanaqa motivatsiya bera olasan mana aytchi? Nima uchun aynan shu chet el institutiga yana ham chuqurroq yondashadigan bo'lsak? Xo'p, chet el institutlarida birinchi o'chirda networking yaxshi bo'ladi. Networking nima degani? Katta networking bu misol uchun tanish bilish, biznesda yoki boshqa narsalarda kerak bo'ladigan tanish bilishlar. Bu networkingga eng katta beradigan narsa bu universitet. Universitetdagi odamlar eng katta networking beradi kelajakda. Shu nimadir ish boshlaganda yoki kelajakda ancha yordam beradi xullas. Shu nima deydi kursdoshlar. Kelgan ikkinchi Ahmad Beshkey bo'lgan narsasi bu bilim darajasi.
Demek üniversitede kanaka bilim berilen. Keyin yine bitti narsa, bilimi kim beradi? Shunisiga ham qarash kerak. I mana misol uchun native speakerlar beradi, misol uchun ingliz native speakerlar beradi. Ular bilan yaxshi nima desa bo'ladi, chiqish beta olsa. Misol uchun deylik, u misol uchun Singapurli o'qituvchi bo'lsa, yo boshqa joyda o'tga borganda ham o't bilan nima deydi, atnashinglarni shu yerda bo'ladi, networking qilsa bo'ladi. Ya'ni o'qituvchilar bilan ham networking qilsa bo'ladi. Chet el bilan hamkorlik qilayotganda buni nima deydi, samarasi katta. Zayniddin, yana bir narsa. Mana hozir ko'p kuzatyapmiz. Mana shu sen aytgan Singapurskiy universitetni ham, Westminster universitetini ham bitirib, lekin haligacha bir o'zini o'rnini topa olmayotganlar bor-da. Mana ko'plab kuzatyapmiz. Haligacha bir zo'r universitetni bitirgan, ancha kontrakt pulini to'lagan, lekin o'sha oddiy universitetni bitirgan bitiruvchi bilan farqi qolmaganlar bor-da. Aytmoqchimanki, oldiga bir maqsadi yo'q. Borib qayerdadir qaysi tashkilotda oddiy ishchi bo'lib uzoq vaqt ishlab yurganlar bor. Bularga nima xatolik o'tgan, nima deb o'ylaysan? Hop, menda ham unaqa tanishlar bor. Aha. Bular nima desa bo'ladi, faqat diplom uchun o'qigan. Mana misol uchun bitta odam uchratdim. Westminster kirgan. Onlayn bo'lgan imtihonlar, o'zi kirmagan, $500 kimgadir bergan ekan, cheating qilib xullas kirgan. Men so'radim, amallab kiribsiz, ko'chada yuruvdi, o'rtoqlar bilan gaplashib, kompyuter kirib, boshqa qilib, men ko'rib qoldim uni, keyin gaplashdim. Nimaga o'qimayapsiz desam, uylanishi kerak deydi. Mana shunaqa xullas, faqat diplom uchun kerak bo'ladi yoki qanaqadir avtoritet, obro', mana shunaqa narsalar uchun kirganlar. Shu xatolikda. Shunaqa holgacha o'rnini topolmayotgan insonlar, shunaqa insonlarki, faqat diplom uchun, keyin avtoritet, obro' uchun kirgan insonlar deb o'ylayman. Bu mana shunaqa xatolik o'tgan ulardan. Yaxshi, u kirguncha shunaqa avtoritet uchun kirgan. Lekin 4 yil davomida nahotki ular o'zgarmadi. 4 yil davomida uni boya aytdingki, mana o'qituvchilar, chet eldan kelgan o'qituvchilar. Shu o'qituvchilar ta'sir qilmadimi u bolalarga? Bunaqa holatda ularda yon atrofida o'rtoqlari shunaqa bo'lishi mumkin. Ular ta'siridan chiqib keta olmagan. Birinchi o'chirda yon atrofdagilarni tozalash kerak. Ya'ni saralash kerak. Hozir mana xudoga shukr bizda hamma abituriyent 2.0da hammasi intiluvchan bolalar. Men shunaqa atrofimni o'rgandim, yaxshi bolalar bilan. U inson ham yaxshi nima deydi, yaxshi o'rtoqlar bilan yonini o'rash kerak edi. U ish qilmagan, ko'chada yuradigan bolalar bilan shu o'rtoq bo'lib, o'shalar ta'sirda qolib ketgan menimcha. Ya'ni u atmosferadan chiqib keta olmagan, yonini yaxshi insonligi jalb qila olmagan. Yaxshi. Ana endi yana bitta savol. Nima deb o'ylaysan, hayotda o'sha biznes yo'liga kirish uchun mentor kerakmi? Mentor kerak. Ko'pchilik buni mentor kerak emas deydi. Men bitta o'zi aslida mentor tushunchasi qanaqa tushuncha? Nima kim degan? Mentor bu ustoz degan tushuncha. Ustoz tushunaman, mentorim, ya'ni yo'l ko'rsatuvchi. Bitta biznesmenga savol berishgan ekanda, bitta biznesmen shu o'zini biznesini ustasi sir-asrorlarini bilar ekanda, u inson ustoz kerak emas deb aytar ekan, men ustozni o'rgandim, shuncha narsani qildim der ekanda. Unga savol berishdi, hozir necha yil ketdi shu biznesda muvaffaqiyatga erishishim uchun degan ekan. 9 yil, ya'ni 9 yilda shu narsalarni o'rganib muvaffaqiyatga erishdim degan. Keyin unga savol berishgan, agar shu narsalaringni bitta odamga necha yilda o'rgata olsan и shu muvaffaqiyatga erishish uchun necha yil kerak bo'ladi, agar sen hamma shu 9 yil o'rgangan sir-asrorlaringni o'rgatsang deyishganda, u 2 yil deb javob bergan ekan. Shu 9 yil o'zi kerak emas degan, lekin 2 yilda o'rgata olaman muvaffaqiyatga erishish uchun degan. Shunda agar odam mentor topsa yoki shu treninglarga borib u bukunni mentor sifatida ko'rsa, u inson vaqtdan yutadi. Ya'ni bitta sohada muvaffaqiyatga erishish uchun shu cho'qqiga chiqqan insonni, shu zinadan chiqqan insonni ko'rsatilmalarini olish kerak. Zo'r, yaxshi. Juda ham xursandman. Fikrlashlar ancha yaxshi. O'ylaymanki, mana shunaqangi abituriyentlar ertaga kerak universitetga kirgandan keyin oldiga maqsad qo'yib, universitetni bitirganda kim bo'lishini hali universitetga kirmasdan turib hal qiladigan yoshlar, mana shunaqa yoshlar bo'lishi kerak degan umiddaman azizlar. Demak, Zayniddin, suhbatimiz yakunida o'zingni tengdoshlaringga yoki seni ortingdan yuradigan abituriyentlarga
nima tavsiyalar bergan bo'larding? Mana hozir kecha kunduzda kuzatyapmiz, juda ham ko'p yoshlar kompyuter xonalardan bo'shashmayapti. Maktabdan chiqishyapti-da kompyuter xonaga yuguryapti. Nima deb o'ylaysan? Bularda kelajak qanday bo'ladi? Va yaxshi kelajakda bir jamiyatimizga foyda tegadigan inson bo'lishi uchun nima tavsiyalar berarding? Xo'p, birinchi o'chirtda bitta gap bor. Agar o'zingni o'zgartirmoqchi bo'lsang, yon atrofingni o'zgartir degan gap bor. Agar sizlar o'zingizni o'zgartirmoqchi bo'lsanglar, kelajagingizni farovon qilmoqchi bo'lsanglar, birinchi o'chirtda yon atrofingizni o'zgartiringlar, ya'ni shu birga kompyuterda kirib yurgan o'rtoqlar bilan sal munosabatni kamaytiringlar. Kechvoringlar deyotganim yo'q, sal munosabatni kamaytiringlar i shu kelajakda kim bo'lmoqchi bo'lsangiz, shunaqa bo'lmoqchi bo'lgan odamlar bilan birga yuringlar ko'proq. Men shunaqa tavsiya berardim. Abituriyent 2.0 loyihasiga kelsanglar, xudo xolisa hamma kelajakka intiladigan, kelajakni farovon qilmoqchi bo'lgan yoshlar hammasi shu yerda yig'ilgan. Sizlar ham kelsanglar, xudo xolisa natijalar yaxshi bo'ladi. Ya'ni birga rivojlanamiz. Kelinglar, biz abituriyent 2.0 loyihasida birga rivojlanamiz. Kelajakka shaxtam-shaxtam qadamlar bilan xudo xolisa yaxshi niyatlar bilan maqsadlarni qo'yib yuramiz. Demak, bugungi suhbat uchun rahmat Zayniddin. Juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Demak, azizlar, abituriyent 2.0 loyihamizning abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvi 4-chi soni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda aynan shu loyihada o'qiyotgan keyingi abituriyent bilan suhbatni davom ettiramiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.